Hamma assalomu alaykum. Mana bizda yana bitta tarixiy o'yin bo'lib o'tdi. Bu videoni boshlashdan oldin bitta narsani so'rab qolaman. Kanalimizga podpiska tashlab qo'yamiz va shu videoga hoziroq like bosib qo'yamiz. Sababi hozirgi katta proyektimizga bu narsalar juda ham muhim. Xo'p, endi o'yinga qaytadigan bo'lsak, birinchi o'rinda bizni yangi bosh homiyimiz bilan tanishtirib o'tmoqchiman. Bu Ermin kompaniyasi. Uni ichiga Nezhniy, Fruktis, Ermigurt va boshqa nomdagi yogurt mahsulotlari kiradi. Erdoğan gidiyor oyunu aldın, yoğurttan. Nezhniy sen sıfatlıyız. Çempiyonlar tayarlaşka yoldan beri. Hazır ise yangi formalarımızı prezentasyasını ko'rishingiz mümkün bo'ladi. Tell a man I want 100 M's. I'm telling man I want 100 M's. This statement's looking like a barcode. Tell a man I want 100 M's. We saying, what's good? Wagwan, what's happening? You had so much talk online. Saw you on the road, you ain't half as active. Said your am come loud like bass, but it's silent like Charlie Chaplin. My striker's 18 with a high top. Got so many enemies. Got so many man on my case. I mean, I love when old things message me, but try know we can't ever be mates. Right now, life's just lovely. I wish you could have seen that girl's face when she jumped on Twitter to send, and then she saw me on the track with. Mana bolalar, yangi formalarni ham ko'rib oldinglar. Endi bu formalarda biz shu mavsum oxirigacha harakatlanamiz. Boshida e'lon qilganimizdek, biz 17-sentyabr kuni Qirg'iziston media terma jamoasi bilan o'ynashimiz kerak edi. Lekin ayrim sabablarga ko'ra Qirg'iziston media terma jamoasi o'yinga kela olmaydigan bo'lib qoldi. Bu biz emas, ularning aybi hisoblanadi, sababi biz bu o'yinga tayyor edik. Lekin 17-sentyabr kuni o'yinimiz qoldirilmasligi uchun biz Joe komandasi bilan revansh bahsiga kelishuvga erishdik. Endi o'yinga kelsak, stadionga kirib kelishimiz razdevalkadagi atmosfera va o'yindan oldingi treningovkani ko'rishingiz mumkin. Ислам, Хушнут и Фар. То есть вам нужно сразу прийти, когда угловой наш ворот, сразу найти игрока. То есть по росту, чтобы в центре один и на дальней штанге. Если отсюда подача, значит Леля здесь на дальней штанге. Тут подбор уже. Джаблон то же самое. В принципе, ребята, команда дает возможность играть. Используйте все это преимущество на благо команды. Всем удачи! Давай! Словакия, фанатизм! Словакия, фанатизм! Фанатизм! Словакия! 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 Ati şey adı Cepar, hanım da bu eskanın nasıl
9-chi raqamda Darvozabon Ahror Saidmurodov. 5-chi raqamda Lazizbek Saidov. 7-chi raqamda Islom Abdujabbor. 14-chi raqamda Karim Murodboyev. 10-chi raqamda Javlon Anvarjonov. 69-chi raqamda Elxan Ahmedov. 13-chi raqamda Ruslan Bekovich. 11-chi raqamda Xushnud Rahmonov. 97-chi raqamda Farrux Dadachonov. 21-chi raqamda Shamshod Boyqobilov. Hamda 20-chi raqamda Jonibek Abdug'afforov. Muxlislarni ozgincha bo'lsa ham xursand qilish uchun biz o'yindan oldin homiylarimiz tomonidan ularga yogurtlar tarqatdik. Bu narsani sizlarga ham tavsiya qilamiz, sababi bu yogurtlarda sportmenlarga juda ham kerakli bo'lgan vitaminlar mavjud. Muxlislarni podjerishkasini biz razminkani o'zida yoq yaxshigina his qilib oldik. Bir minut bollar chaqiring sizlar. Bir minut bollar, bir minut bollar. Men 20 yildan beri futbol ko'raman-da. Bunaqa muxlis kirmagan podjerchi. Sizlar yoshlarni hozir nasiy qiziqtirish qiyin. Sizlar mana shu bollarni stadionga olib keladilar. Toshkentda Superliga o'yinlariga 1000tadan ko'p muxlis kirmaydi. Bilasiz, hammalaring bilasiz. Sizlar professional futbolda isbotlanmagan narsalaringni media futbolida ortig'i bilan ko'rsatasizlar. Qani bugun hammaga ko'rsatib qo'yamiz o'zlaringiz. Hozir o'yinga kirib kelishimizni ko'rasizlar. Javlon bilan sizlar uchun zo'r performans tayyorlab kelgandik. Поэтому я, как на каждой игре говорил, так же я вам сейчас скажу. Я доверяю абсолютно каждому из вас и хочу, чтобы каждый верил в меня так сильно, как я верю в вас. Хорошо? Сейчас мы выйдем на поле, я на 100% знаю, что если что-то не так пойдет, мы друг за друга будем жопу рвать от первой и до последней минуты. Да, со мной же все согласны в этом плане. Да. Глупый вопрос, согласен. И еще. Давайте не будем недооценивать ребят, да? Одна игра может случиться всякое. Поэтому с первой минуты, да, как обычно, делаем свое дело, выполняем то, что говорит Маджитакия, и главное, кайфуем на 100% от сегодняшнего дня и от футбола, который мы им покажем. Все готовы? Да! Мне я напитал Орзу Шалотту, Валле, Ташкенде. Я на Крызлыге, Харшхоз, Узбекистан, но мы вновь не мзяны. Hammaning orzusi borlar. Azan mana o'g'liga qaraydi, borlar. Orzuyi faqat internetda ko'rardi-ku, futbolist o'g'lini bir xil futbolkada kiydirib, hamma narsa ideal bo'lib chiqdi. Mana formalarimizni qaranglar. Tashqaridagi odamlar hammasi biz uchun keldi. Bizni yutishimizni kutib turibdi ular. Davay, hammamiz bir-birimizni podjerishka qilib yutishimiz kerak. Davay, borlar. O'zingiz nima? Endi chiq. Bizda to'g'ri vaziyat. Chiqdi. Пойдет? Да. Всем хорошей игры, удачи. Мяч, можно мяч? Yutmasak bo'lmaydi. Hamma o'zining o'yinini qilsin, bir-birimizga ishonib,
kimdir xato qilsa, umuman gapirish yo'q, faqat poddержка. Biz o'zimizni klassimizni bilamiz. Hamma o'zini o'yinni qilsin bo'ldi. Qarang. Наш день, наша территория. Дышать не даем, сразу прессинг нам ушли. Да, да, да. Я на Бруан так сказать, подчеркиваю то, что это не случайность. Ну им сдам. Давай, давай, давай. Давай, Бога. Давай, раз, два, три. O'yinni 4-minutidayoq hisobni ochishga ulgurdik. Xushnud himoyachidan zo'r qochib ketib gol urdi. Jamoalarning dastlabki daqiqalardan tanlagan taktikasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Jo jamoasi 4-3-3 sxemasiga tayanmoqda. Unwanted Boys esa 3-5-2 taktikasi asosida harakat qiladi. Endi darvoza tomon yurish bo'layotganda top maydonni tark etgani yo'q, shu boisdan ham Unwanted Boys jamoasining hujumi mana shu pallada yakunlandi. Jo jamoasi hozir hujumni maydonning kichik qismiga ko'chirishga muvaffaq bo'ldi. Hozir mana shu hujumni ko'rib olamiz. So'ng yakunga qarab ma'lumot berishga harakat qilib ko'ramiz. Darvozabon vaqtida chiqib kelib hujumni bartaraf etdi. Ana endi hujum qilish navbati vakillarimiz tomonida. Qora libosdagi futbolchilar Unwanted Boys sharafini himoya qilyapti. Bosqichga kelganda ularda uzilishlar yuzaga kelgan. Shu boisdan ham ular professional futboldagi faoliyatini yakunlashga majbur bo'lgan. Abdujabborovning sa'y harakatlaridan top olindi. Abdujabborovning o'ziga top qoldirildi, ammo darvozabon bu zarbani ortiqcha qiyinchiliksiz egallab oldi. Joylasha olmagan qaysidir ma'noda yoki keragi bo'lmaganligi uchun ham o'zlariga mana shu jamoani nomini o'ylab topganda Unwanted Boys, ya'ni keraksiz bolalar degan ma'noni ataladi. Mana shu nomni qo'yishgan. Lekin ular internet olamida, mana shu media futbol olamida yangilikka qo'l urishganini ham alohida e'tirof etish joiz. Qarata hujumni boshlayapti Islom Abdujabborov, jamoa sardori. U qarama-qarshi qanotga to'pni oshirdi. Jo jamoasi haqida ham ayrim fikrlarni aytib o'tish joiz. Bu jamoa Qirg'iziston vakili hujum xavfli ko'rinish olmadi. Himoyachi so'nggi pallada. Jo jamoasi esa ancha tajribaga ega. Tarkibida hatto bir necha millionlab obunachiga ega bo'lgan futbolchilar yo'q emas. Hozir ajoyib uzatma, darvozabon topga chiqishda xatoga yo'l qo'ydi, ammo ikkinchi urinishda egallab olyapti. Jo jamoasining hujumchisi yaxshigina xavf tug'dirdi, biroq u ikki nafar raqib tarkibida faqatgina futbolchilar emas, balki turli xil yo'nalishlarda faoliyat yuritgan insonlar ham bor. Mana bu anchagina qo'pol holat, lekin to'g'risini aytishimiz kerak, bu yerda hujumchisi Shamshod Boyqobilov jarima zarbasi ishlash uchun harakat qilganligini bilib oldik nazarimizda. Shamshodning sa'y-harakatlaridan qolib qo'yilgan to'p oxir-oqibat o'zining
harakatlari asosida zarba berildi. 3-5-2 sxemasi sifatida qayd etilmoqda. Sabab Jaborov 2 nafar futbolchini aldab o'tishga urindi. Yaqinida raqiblardan hech kim bo'lmagani bois to'pni xotirjamlik bilan egallab olyapti. Markaz ochilib ketdi. 1-1 holat. Zarba berish mumkinmi? Mana bu endi voy qanday qilib bu yerdan gol urishdan ko'ra gol ura olmaslik bir mahorat deganidek qanday qilib bu hozir vaziyatni ko'kka sovurildi. Ochig'i shaxsan men bilmayapman. Hozir Shamshod Boyqobilov edi nazarimda. To'pni uzatishda texnik xatolik, lekin bu yerda zarba nega bermadi? Nega sherigiga pas berdi? O'zi qaytangi sherigidan ko'ra zarba berish pozitsiyasida qulayroq turgan edi. Stadionning chiroqlari ham nihoyat yoritilyapti. Bitta himoyachiga qarshi 2 nafar hamyurtimiz edi. Mana shunday pallada 27-chi raqamda harakat qilgan futbolchi Adilet Orozbekov hozir zaxiradan maydonga tushgan futbolchi qo'pollik ishlatib sariq kartochkasini oldi. U bu standartni kim amalga oshirishini toping demagan bo'lardim. To'pni ushlab olib kelayotgan futbolchi Islom Abdujabborovning o'zi amalga oshiradi. Chunki u standartlarga bevosita javobgar. Jamoa sardori. Shu boisdan ham hozir u to'pni tepadi. Hozir stadionni bu tomondan ko'rayotgan insonlar Unwanted Boys jamoasining futbolchilarining turishini ko'rib, standart bu tomonga amalga oshirilayotgan va ular standart o'sha stinker, ya'ni jonli devor vazifasini bajarayotgan sifatida ko'rishlari mumkin. Diqqat qilamiz. Islom Abdujabborov. Muxlislar gol so'rashmoqda. 32-chi daqiqa zarba! Darvoza ustunini titratgan zarba bo'ldi, ammo gol bo'lmadi. Darvoza to'sini va ustuni orasida gol bilan yer bilan osmonchalik farq bor deb bekorga aytishmagan. Lekin yaxshigina shtrafni o'yga keladigan bo'lsak, bu vaziyatda men gol urishni juda ham qattiq xohlovdim, lekin ozgincha omad yetishmadi. Mayli endi keyingi o'yinlarda xudo xolasa baribir shtrafdan gol uraman hali. Lekin bu vaziyatdan 1 minut ham o'tmasdan holatlarni ko'p amalga oshirishgan Islom o'zi jarima maydoniga yorib kiryapti. Mana bu esa ajoyib reyd bo'ldi va u mana shunday chiroyli gol bilan yakunlanyapti. Ronaldo uchun nishonlash. 2-0 Islom Abdujabborov jamoasining ikkinchi goliga mualliflik qilyapti. Jamoa sardorini mana shu gol va muvaffaqiyat bilan qutlash uchun zaxiradagi barcha hozir maydonga tushib ketyapti. Ular golni ham yana o'zgacha uslubda nishonlashadi. Da bolla, oxiri men ham gol urdim. Bu gol menga juda ham kerak edi. O'yinning qolgan momentlarini hozir ko'rib chiqishingiz mumkin. Jov jamoasi birinchi golga javob bermasdan endi ikkinchi gol haqida ham o'ylash kerak. Yana Islom Abdujabborov anchagina faollik ko'rsatyapti. Zarba ko'ramizmi? Zarba! Joyib! Darvozabon bir amallab qaytarib yubordi. Hatto darvoza to'sini ham mana shu posponga hamrohlik qildi. Aynan to'sinning yordami bilan darvozabon ikkinchi urinishda to'pni egallab olyapti. Ajoyib. Kilyam Esenbekov hozir jamoas joniga oro kiryapti. Uchinchi to'pni olib chiqishiga bir baxya qoldi. Oh, hozir juda ham chiroyli tarzda jahon yulduzlari ko'p bor ishlatadigan fint driblinglardan biri amalga oshirildi Islom Abdujabborov tomonidan.
Top markazdan o'ng qanotga oshirildi. Karen. Endi tezkor qarshi hujum ko'rishimiz mumkin. Yana top chap qanotga yetkazildi. Maydonda saqlanib qolindi. Qoida buzilmadi. Bu bo'lsa ham uchrashuvning borishini ko'rib, tomosha qilib o'zimiz xulosaga kelishimiz mumkin bo'ladi. Zarba beriladimi? Zarba berish pozitsiyasiga chiqib borildi. Ammo uchrashuv bosh hakami vaziyatni diqqat bilan kuzatib borganligi bois penalti qayd etmadi. Jamoalar tanaffusga yo'l olmoqda. Biz ham tanaffusga chiqamiz. Чуть-чуть начинается затягивать, наш игроков перекрывает. Ну все, ходы закрыты. Чуть-чуть аккуратно. Отдыхаем. Пара и Рус. Азамат тоже выйдешь вместо Джонни Бека. Assalomu alaykum, yana bir bor xayrli kech. Sportsoz saytining kuzatuvchilari, biz Unwanted Boys hamda Joe jamoasi ishtirokidagi o'yinning ikkinchi bo'limini boshlayapmiz. Qadrli do'stlar, ushbu jamoalar o'rtasidagi ikkinchi bo'lim start oldi. 2-0. Unwanted Boys tarkibidagi 2 nafar futbolchi dastlabki taymda gol urgan edi. Ko'rsatmalar olgani va o'yinni o'nglay oladimi yo'qmi? Keyingi daqiqalarda bilib olishimiz mumkin. Top maydon saqlanib qolindi. Uzatishda bir qarashda xatolik yuzaga kelgandek edi. Hammasi joyida ekan. Top jarima maydoniga yetkazib berildi. Kimga uzatiladi? Endi 2-0 hisobi Unwanted Boys'ni ancha xotirjam harakat qilishga undaydi. Sababi ikkita gol baribir nisbatan ishonchliroq ko'rinish oladi. Ajoyib kombinatsiya zarba berish uchun yaxshi imkoniyat edi. Himoyachi so'nggi pallada jamoasini qutqarmoqda. O'yin oxirlarida xushni dubl qilishga erishdi va shunaqa qilib hisob 3-0 ga aylandi. Qoida buzildi, lekin qanot hakami bayroqchasini ko'tarmadi. Shu bo'yicha ham o'yinni davom ettirish mumkin. Top uzoqlashtirildi. Qarshi hujumga yana chiqib ketiladimi? Xushnud hozir raqib himoyachisining xatosidan foydalandi. Jarima maydoniga olib kirdi. Zarba gol! 3-0. Xushnud Rahmonov. Hozirgina aytib o'tgandim. Bundan oldingi vaziyatdan foydalana olmagandi. Ana endi gol urdi. Ikkinchi bo'limdagi tezkor gol sifatida qayd etilmoqda. Birinchi bo'limda ham xuddi shunday holat kuzatilgandi. Islom Abdujabborov jarimadan to'pni darvozaga yo'llay olmagandi. Ustun Joe jamoasini qutqarib olgan edi goldan. Lekin keyingi vaziyatning o'zidayoq gol urgandi. Hozir ham mana ikkinchi bo'limda mana shunday ssenariy takrorlanyapti. 3-0. Hammasi Unwanted Boys jamoasining rejalari asosida kechmoqda. Ana endi hisob yiriklashdi. Unwanted Boys jamoasining murabbiyi Abdumajid Toirov bo'sh qoldirildi. 3 nafar himoyachi markazda. Islom Abdujabborov to'pni jarima maydoniga uzatdi. Himoyachi boshi bilan qaytargan edi. Ana endi darvozabonga keldi. Xato qilish navbati. Himoyachilar so'nggi pallada to'pni uzoqlashtirmoqda. Mahmud Odilxonov Unwanted Boys jamoasi darvozani endi qo'riqlaydi. U Ahror Said Murodovni almashtirdi.
Oyuncu uzatma. Darvoza bon bir amallab qaytarib yubordi. Aks holda top doğru burçaktan darvozaga kirib ketishi mümkün bo'lardi. Endi qarama qarshi burçaktan o'yinga kiritib berilyapti. Hozir Karenida bu uzatmani amalga oshirgan. Endi Islom Abdujabborov mana shunday harakatni takroran amalga oshirdi. Top uzatmaga aylanib ketdi, ammo bunday qulay imkoniyatni hisob o'zgaradimi yoki yo'q, buni bilib olamiz. Zarba berildi. Darvozabon qiyinchilik bilan bu to'pni chiqarib yubormoqda. Ikkinchi hozir Unwanted Boys jamoasi vakillari burchak zarbasi ishlab olyapti. Top tezkorlik bilan o'yinga kiritib berildi. Kombinatsiya tashkil etiladi. 10-may kuni aynan mana shu stadion mezbonlari sanalgan Lokomotivga qarshi o'yin o'tkazgan. Hozir qarshi hujum kim birinchi yetib keladi? Darvozabon topga chiqishda xatoga yo'l qo'ydi, lekin Unwanted Boys'ning futbolchisi o'zi qaror qabul qilishda xatoga yo'l qo'ymoqda. Ko'rdik. Biroz keskinlik yuziga keldi, biroq darvozabon o'z xatosini to'g'rilamoqda. Shinamgina arena muxlislar bilan to'lib toshgan demagan bo'lardim u, lekin mana bu zarba gol bilan yakunlanmadi. Markaziy sektorlar deyarli to'la. Hatto Lokomotivning ayrim o'yinlarida ham bu stadionga bu darajada ko'proq muxlislar tashrif buyurmaydi. Sergey Shipovskiy, oh, qanday texnika namoyish etyapti. Zarba beradi. Zarbani darvozabon bir amallab qaytardi va maydonni tark etmoqda to'p. Sergey Shipovskiy Jo jamoasi tarkibida ko'p bora ko'zga ko'rinayotgan futbolchi. Revansh jangi, ya'ni revansh o'yinida ham hamyurtlarimiz g'alaba qozonmoqda. Mana shunday pallada uchrashuv bosh hakami hushtagini chaldi va bellashuv yakunlanmoqda. Qadrli do'stlar, ushbu g'alaba bilan Unwanted Boys jamoasini tabriklaymiz. Ular Qirg'izistonning Jo jamoasi Media Liga vakilligi qarshi bellashuvda yirik hisobda zafar quchmoqda. Ikkinchi o'yinda ham mehmonlarni ham ushbu o'yin bilan tabriklaymiz. Rahmat aytib qolamiz. Qirg'izistondan tashrif buyurishgan edi, ammo imkoniyatni boy berishdi. Ushbu translyatsiyani SportSus sayti ijodkorlari amalga oshirdi. Translyatsiya rejissori Azamat Umarov, operatorlar Odilbek Fayzullayev, Ali Ahmadxo'jayev, Jasur Jo'rayev. Sharhlovchi Kamina Bekzod Isayev sizlar bilan birga bo'ldi. Biz mana shunday pallada, mana shunday quvonchli lahzalarda sizlar bilan xayrlashamiz. SportSuzdan uzoqlashmang, SportSuzga obuna bo'ling va doimiy tarzda SportSuz va uning ijtimoiy tarmoqlarini kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling. Opa! Sudya hushtak chalgandan so'ng biz muxlislarga borib, har doimgidek har xil sovg'alar tarqatdik. Stadionga tashrif buyurgan har bitta odamga biz sovg'a bera olmasligimiz bu tabiiy holat. Lekin qo'limizdan kelgancha ko'proq odamlarni xursand qilishga harakat qildik. Thank you.
eng qiziq tomoni stadionga 4000 atrofida muxlis tashrif buyurdi. Bu aql bovar qilmas natija. To'g'risini aytaman, bunaqa payt tushunmi, o'ngimmi deb odam o'ylanib qoladi. Bu g'alaba biz uchun juda muhim edi, chunki yaqin orada bizni juda katta o'yinlar kutib turibdi. Ularni hammasi bilan sizlarni xabardor qilib turamiz. Bolalar, har doimgidek bu challenge emas, o'yin videosi bo'lganligi uchun sizlardan 15-20 minta emas, faqatgina 8000 ta like so'raymiz. Agar 8000 ta like shu videoda yig'sak, biz juda xursand bo'lamiz. Sizlardan aktiv, bizdan yangiliklar. G'alaba bilan hammani tabriklayman. Yangi videolarda ko'rishguncha.